Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Shahlo Zoirova Milliy art jamoasining konsert dasturiga tayyorgarligi haqida gapirib o'tdi. Nasib bo'lsa, sentyabr oyida yangi jamoamiz bilan konsert qo'yish arafasida turibmiz. Tayyorgarliklar jarayonlari allaqachon boshlanib, davom etmoqda. Muxlislarimiz mana shu safar zo'r chiqsanglar bo'ldi, sizlarni deymiz. Sizlar zo'r bo'lasizlar deyishmoqda. Ammo birorta odamdan eshitmadimki, sizlar yangi jamoa sifatida ilk marta chiqish qilmoqchisizlar. Mayli, birinchisi sal bo'shroq bo'lishi mumkin. Keyingi safar zo'r bo'lib ketaverasizlar degan gap yo'q. Hamma zo'r chiqishi kerak, zo'r bo'lishi kerak demoqda. Shu sababdanmi menda ozgina qo'rquv bor. Qo'rqyapman, hayajonlanyapman. Shu kunlarni nasib qilgan, qobiliyatni bergan Xudoyim xalqimizning, muxlislarimizning oldida yuzimizni yorug' qilsin, ilohim. Muxlislarimiz salgina xato bo'lsa, bizdan yuz o'girishmas deb o'ylayman, deydi Shahlo Zoirova. Kanalimizni kuzatishda davom eting. Dasturlarimiz sizga ma'qul kelayotgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Sizning fikringiz biz uchun qadrlidir. Bizga bo'lgan e'tiboringiz uchun rahmat.